Assalomu alaykum, qadrdonlarim. Mana biza mehmonxonada shu kecha qoldik. Bu to'liq adresi nima aka? Adresini aytavering. Antalya. Antalya. Antalya dam olish maskani. Yo'q, qayerga qarashli bu? Qashqadaryoga kiradimi? Yo'q, bu Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani. Ha, Shahrisabz tumani. Shahrisabz tumaniga qarashli. Kerak shaharchasidagi Antalya dam olish maskani. Antalya, ha, haqiqatdan ham chiroyli joylar ekan. Tinchgina hali завтрак dan keyin mana bu tarafda soy bor ekan. Soyga boramiz. Xudo xohlasa. Mana bu yoq daraxtzor. Assalomu alaykum, opajon. Yaxshimisiz? Yaxshi dam oldingizlarmi? Rahmat, Xudoga shukr. Oyog'i so'l bo'ladi-da, manga Ha. o'zimga bermadingiz. Keta ketgancha daraxtzormi bu yerda? Yo'q. Hormang aka, assalomu alaykum.